shvetsiya prokuraturasining korrupsiyaga qarshi kurash bo'limi rahbari gunnar stetler ozodlik bilan suhbatda telia telesonara taqdim qilgan hujjatlar mobil shirkatning pora berish va pul yuvishga aloqadorligi yuzasidan olib borilayotgan tergovga qanday ta'sir qilishi mumkinligi haqida izoh bermadi lekin janob stetler yana bir o'zbekiston fuqarosi alisher ergashevga nisbatan jinoiy ish ochilganini tasdiqladi bundan avval shvetsiya rasmiylari gibraltarda ro'yxatga olingan takeland limited shirkati rahbari o'zbekiston fuqarosi gayana avakanga nisbatan ish ochgan edi stetlerning ozodlik muxbiriga aytishicha ularning ikkalasi ham korrupsiyaga oid jinoyatlarda ayblanmoqda wevnecase against those persons who had uh, let's say what you call procura for Takilanti sweden shvetsiyada limited faoliyati uchun mas'ul bo'lgan shaxslarga nisbatan ish ochdik hozircha ular bilan shaxsan uchrashib ayblovlarni bevosita e'lon qilish fursati bo'lganicha yo'q lekin sudga taqdim qilingan gumonlarga ko'ra ular poraxo'rlik va pul yuvishda ayblanmoqda dedi shvetsiya de prokurori o'ttiz yetti yoshli o'zbekiston fuqarosi alisher ergashev shvetsariyada ham pul yuvish jinoyatlariga aloqadorlikda ayblanib hozirda bu mamlakatda hibsda qolmoqda shvetsiyadagi ozodlik manbasidan ma'lum bo'lishicha prokuror gunnar stetler ayni damda Shveytsariyaga safar qilmoqda bu ishni yaqindan kuzatayotgan jurnalistning shaxsi qolishi bilan ozodlikka aytishcha prokuror payshanba kuni o'zbeklar ishi yuzasidan stakxolm sudida o'tkaziladigan ilk eshituvga qadar gumonlanuvchi Irgashovdan ko'rsatma olish maqsadida Shveytsariyaga borgan Irgashov stakholmdagi bankda takiland hisob raqamida ismi ko'rsatilgan shaxslardan biri ekan aniqlandi deydi jurnalist alisher Irgashovning ismi jenevadagi ge, Lombard odier bankidagi hisob raqamlaridan birida ham gayana avakan bilan birgalikda ko'rsatilgani ma'lum gulnora karimovaga yaqin ekani aytiladigan alisher igashev va shohruh sobirov yigirma to'qqizinchi iyul kuni lombard oder bankidagi ikkita hisob raqamiga dahl qilgan paytda shvetsariya politsiyasining pul yuvishga qarshi kurash bo'limi xodimlari tomonidan hibsga olingan edi shvetsariyada ochilgan jinoiy ish bo'yicha jami to'rt o'zbekiston fuqarosi pul yuvish jinoyatlariga aloqadorlikda ayblanmoqda alisher ergashevdan tashqari shvetsariyaliklar gumon qilayotganlar orasida gayana avakan shohruh sobirov va mts shirkati sobiq bosh ijrochi direktori behzod ahmedovlar bor payshanba kuni stakfolmda o'zbeklar ishi suddan tashqari shvetsiya parlamentida ham muhokama qilinadi telia teliona shirkati bosh ijrochi direktori lars nuberg ishtirok etadigan parlament maxsus yig'ini shvetsiyalik jurnalistning aytishicha kamdan kam uchraydigan tadbirdir parlamentning bu kabi yig'ini so'nggi bor qachon o'tkazilganini eslay olmayman bu mazkur ishga jamoatchilik va siyosatchilar katta e'tibor qaratayotgani alomatidir bilasiz shvetsiya hukumati telia sonera ulushlarining o'ttiz yetti foiziga egalik qiladi va shirkatning eng katta haqdori hisoblanadi deydi hamkasbimiz mazkur ishga o'zbekiston prezidentining qizi gulnora karimova bevosita aloqador deb ko'rilayotgani bois ko'pchilik shvetsiya va shvetsariyada olib borilayotgan tergov jarayoniga katta bosim bo'lishini aytib kelmoqda shvetsiyalik jurnalist kere devlet tergov idoralaridagi manbalarga tayanib bu gaplarda qisman jon borligini aytadi shvetsariyadagi tergovchilarga nisbatan bosim bo'layotganidan xabarim bor boisi shvetsariyaning o'zbekiston bilan yaqin siyosiy aloqalari tarixi bor lekin o'zbekistonning shvetsiya bilan siyosiy aloqalari nolga teng shu sababdan o'zbekiston shvetsiyalik tergovchilarga bosim qila olmaydi ayniqsa shu yil boshida o'zbekistonlik siyosiy qochqinga qilingan suiqasd ortida o'zbek maxfiy xizmatlari turgani ma'lum bo'lgach shvetsiya hukumatining o'zbekistondan hafsalasi pir bo'lib turganini ham aytish lozim deydi uning aytishicha o'tgan oyda shvetsiya televideniyasida telee o'zbekistonda biznes qilish uchun gulnora karimovaga pora bergani iddao qilingan film namoyish qilingach moliya vaziri piter norman bu shirkatni qattiq suquvga olgan va prokuraturadan bu ishni sinchkovlik bilan tergov qilishni talab qilmoqda shuningdek jurnalistning fikricha telia sonera shveytsariya prokuraturasiga taqdim qilgan va o'zbekistonda ucg aloqasi litsenziyasini takiland limited firmasidan sotib olganini tasdiqlashi aytilayotgan hujjat tergov jarayoniga deyarli ta'sir qilmaydi shvetsiya televideniyasi jurnalistlari litsenziya takiland shirkatidan sotib olinganini inkor qilishmagan ular takiland gulnora karimova tarafidan pul yuvish maqsadlarida tuzilganini iddao qilishgan va telia sonera bu shirkat bilan aloqada bo'lganini fosh qilishgan bu yerda gap takiland litsenziyani sotganmi yo'qmi degan savol haqida emas gap shvetsiya hukumatiga aloqador sarmoyaning shubhali shirkat orqali pora va pul yuvish jinoyatlariga aralashib qolganida prokuror sudda takeland limited haqiqatan gulnora karimovaga tegishli ekanini isbotlashga harakat qiladi deydi shvetsiyalik jurnalist shu hafta boshida prokuror gunnar stetler shvetsiyaning nordiya bankidagi takeland limited shirkati hisob raqamini muzlatib qo'ydi ma'lum bo'lishicha bu hisob raqamidagi o'ttiz million aqsh dollari shvetsariyaning lombard odier banki o'tkazilgan prokuror stetler takiland limited shirkatiga qarashli bir yarim milliard shved kronasi ya'ni ikki yuz o'ttiz besh million aqsh dollariga teng aktivlarini hibsga olishga ruxsat berishni so'rab shvetsiya sudiga murojaat qildi agar prokuror so'rovi qondiriladigan bo'lsa shvetsiya prokuraturasiga o'z iqtidori doirasida takiland limited shirkatiga qarashli deb topilgan mol mulkni hibsga olish vakolati beriladi beriladi